Alaykum, J7 Sport 7 O'zbekistondagi 100 kolleksiyali akkaunt ko'rsatib o'taman. Xo'sh, birinchi o'rinda bu akkaunt SVSVga tegishli. IDsini yashab qarab olgansizlar deb umid qilaman. Xullas, bitta uni kiyimlarini главный ga qo'yib qo'ygan ekan. Hozir eBay bor. Gidorasi ham shu biz nechinchi sezondan beri o'ynalyapti, yozib solingan. Xo'sh. S 4-sezondan yozib solinib kelyapti ekan. Xo'sh, популярность battleda ertalab qaraganimda yutqazyapti, lekin endi o'ziga qaytish kerak, bosib olyapti популярность battleda. Xo'sh, kolleksiyalarga o'tamiz. Xo'sh, 16 ta X kostyum hammasi bor. 67 ta ultimate bosh kiyim, oyoq kiyimlari kirmaydi. Faqat kiyimni o'zi 245 ta прокачка, 100 ta superkar, 131 ta ultimate, 1500 ta mifik, 4400 ta epik, легендарка, 2400 ta epik. G'aznaga o'tamiz. Xo'sh, bosib. Mana g'aznaga o'tdi. Bizga bu yalta yultirlar kerak emas. Biz pastga tushamiz. Mifiklarga kelamiz biz. Xo'sh, nimalar bor ekan bu akkauntda? Transformerlar bor ekan. Xo'sh. Pastga tushsak, bizni Joker X kostyum kutib oladi. Xo'sh. U King Kong X kostyumi, X kiyimi ikkita, uchta ekan. Xullas, keyin ikkita arablar kiyimi, keyin mumiyo, infeksiya ham bor ekan. Mana shu ham lekin old edi, lekin buni qaytarib xato qilib qo'yishdi. Nimaga qaytardi ekan? Xo'sh. Pastga tushsak, u bu ham old edi, buni ham qaytarib yuborishdi. Hammaga qanaqa o'sha kiyim, mifik kiyim. Eslasang, Feliza degan PUBGchi bor, shu baqirgandi. Infeksiya bor ekan. Uni yerda mashina emotsiyasi juda yoqadi lekin. Mana shu kiyim hammasi cho'tki. Eng birinchi video olganimda shu kiyimni kiyib o'ynagandim. O'sha legendarkalar. 6 ochko beradi qadar bor ekan. Pastga tushamiz shart emas uncha. O, 2, 3 ta ekan. Sotqin. O'zbekistonning kiyimini olmagan ekan. Basketbolni ko'rdingmi? To'rttasi yig'ilib turibdi. Orqasidan pijama. Xo'sh, tugadi. Пожарники ham bor ekan. Xo'sh, ikkita do'st, ikkita dushman bir-biri bilan bitta joyda bo'lib qolibdi. Bosh kiyimlar, ultimate. Bosh kiyimlar unchalik shart emas. Xo'sh, ochkilar, uni boshida 2 bilan 3-chisi judayam yoqardi menga. Xo'sh, maskalar uncha shart emas. Shu bor ekan. Xo'sh, tepasida beb bor, smaylik bor. Hamma. Olti bizadagi o'sha tekinga beradigan, tekin emas edi. Lekin o'sha bor. Pastga tushsak, Leopardonni kiyimi ham bor. Xo'sh. Godzilla. O kapitan set qizili. Ananas set ham bor ekan. Valker seti ham bor ekan. Baygatga ham bor ekan. Ya men videoni to'xtatib yuboraman, bo'ldi. Shu videoni olmayman, men ko'tim yonyapti. Lekin sizlarga foydali kontent kerak. Xo'sh, ko'k set, qora set bor. Sumkalar shart emas. Oyoq kiyimlarga ana ishtonlarga o'tamiz. Bepniki bor. Oq bep yo'q ekan lekin, oq bep boshqa bitta sariq bep bor ekan. Ananas tepasi, mana shu ikkalasi lekin yomon yoqadi. Sizlarga ham yoqsa 6 sonni qoldi. 2 yo 2ni 2 yozib qo'yinglar kommentga. Pastga tushsa yana ko'k set, qora set, ultimate tapchka, bo'q tapchka, bep tapchkasi, basat tapchka, krossovka, ananas tepasi, oyoq kiyimi. Keyin nima? Pastga tushsak nima ko'rdim? Xo'sh. Pastda вообще old narsalar yo'qmikan deb qarasam yo'q ekan. Uncha yaxshi qaramabman. Xo'sh. O, yana ikki bor ekan. Yo, sanaganmidim. Xullas. Qani? Yo'q, sanamagan ekanman. Uni. Xo'sh, chiqamiz bu yerdan, mashinalarni ko'ramiz. Xullas. Topganlar. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta, to'qqizta, o'nta, 11ta, 12ta, 13ta, 14ta, 15ta. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 35, 36, 37, 38, 39, 40 ta. Men adashibman. 36 ta ekan. Xo'sh, 406dan boshqa sportini o'shanga 406dan ko'ramiz. Xullas, olovlisi bor. Bu juda ham yaxshi, zo'r 406. Ikkinchisi mumyosi, keyin uni yonidagi ham zo'r, suvlisi juda ham zo'r, go'ri bor. Keyin yasha bor ekan, eskitalisi nikshut. Hammasi full. Gazalar ham yaxshi ekan lekin. Avvalgini ko'ramiz. Yo'q. Chiqamiz. Xullas, nufuzini ko'ramiz. 100 ekan. Ijtimoiy vizitka arenda emasmi bu akkaunt Savage o'ziniki ekan. Xo'sh. Taqqoslab ko'rmaymiz, baribir u yutadi. Xo'sh. Hozir chiqqan reytingimiz, men xohlasam bu titulni qayda 100 kolleksiya titul o'zini o'zi. The collection 190. Xo'sh, keyin mana bu yerga TVga 406 UMP shunaqalar tiqib qo'ygan ekan. Xo'sh. Akkauntdan chiqamiz. Endi RP kirsak, bular nima, arablar buni Gold degani, u Doktor Gold degani 4 edi boshida ko'rganimda, keyin 5ga tushib qoldi bu odam. Hozir buni 6ga tushirib tashlash, chunki hamma arablar 1, 3, 4, 6, 7, 5, 6da turibdi. Chunki bitta shu topda turganlarda ichida top 10ga kirgan, faqat shu Gold degani xolos shu sezon. Hali hech bir kirmadi o'zbeklarda. Bu Gold aka Gold anonsi bor. Klanida bittasi content maker bor, uni Instagramda ko'rib qolgandim. Xo'sh, pastga tushsak. U Ali, yig'laqi Ali yana topda, top 1da. Yana onalar hujum qilmasin, hakkallar. Sattorov 202 O'zbekistondagi nomer degan akkauntda kommentariyga bo'lgan, Aliniki bo'lgan, Sevechniki bo'lgan и KDQT degani bor. Ash tanisanki, Ayol aka, ayol PPM bilsa, i o'zi ayol PUBG bor, bilsalar. O'sha KDQTni akkauntini olib обзор qilgandan keyin men u bilan bitta karta tushib qolganman. Xo'sh, boshqa reytinglarda ham qarab qo'yamiz. Xo'sh. O mana topdagi odam. Xo'sh, uy battle men qiz bola bilan tushib qoldim. Agar onalaring bo'lsa, yordam bermoqchi bo'lsalaring, описаниеda ID'm bor. O, O'zbekiston Shodibot birinchi o'rinda turibdi ekan. Ananda ko'p olganligi bo'yicha shu sezon. Keyin pastga tushaylik. Va Rita pastga tushib ketibdi. Rita pastga tushib ketibdi. Popularность Battle'dan 10 odam 9 ga olib oldim. Mayli. Bir bu ham o'ynayversin. Hammaga xayr, vaqtlaringni olgani uchun.